Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi qadrli do'stlar. Men sizlar bilan usta Dostonbek. Do'stlar, xudo xohlasa, kosmoslarimiz voha tomonlarga hozir jo'natib yuboryapmiz. Agar sizlarga ham xuddi shunaqa kosmoslar kerak bo'lsa, shu ekranda chiqib turgan nomerlarga murojaat qiling. Xudo xohlasa, siz istagan razmerlardagi, siz istagan rangdagi tunikafollarni hamda kosmoslarni xudo xohlasa tayyorlab beramiz. Birinchi qo'l, do'stlar. Eldan ko'ra arzonroq hamda sifatli kosmoslarni tayyorlab beramiz. Hozir, do'stlar, mana bunaqa rangdagi kosmoslarimiz ham kelgan. Tillo rangdagi ham bor, kumush rangdagi ham bor, do'stlar. Xohlagan razmeringizda qilib beramiz. Bizda 1 million so'mdan boshlanadi. U yoq razmeriga qarab цена lar o'zgaradi. Hozir 20 dan ziyod kosmoslarimizni jo'natyapmiz. Xo'p, do'stlar, mana. Kuzatishda davom etinglar. Agar sizlarga ham xuddi shunaqa kosmoslar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Xudo xohlasa, arzon hamda sifatli kosmoslarni yetkazib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.